Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Har doimgidek o'sha joyda pirashki yeb kvartira qidirishga yo'lga chiqdim. Bu videoni sal oldiroq olmabman deb esimdan chiqib qoldi. Uje bitta kvartirani ko'rib chiqdim. Atik normalni prosta puli to'g'ri kelmadi. Endi yana ikkita kvartira gaplashib qo'yganman, ularni ham borib ko'raman hozir. Sizlarga ham ko'rsataman. Kiyimlar yo qaramanglar. Chirchiqda turadiganlar bu yerda bo'lsa kerak. O'z do'stlikda bor-ku. Uyimni ko'rsatganimda hamma uyimga kelaverib bezor qiladi lekin. Taj Yusinning pullarini uyimga naqd qilib olib keladim. Plastikka tashlamadi, bu deb. Bu yerda ham kvartiramni ko'rsatib qo'ysam, ya uyimga kela olmasin. Kim chirchiqda turadiganlar bo'lsa. Hoz yo'ldan o'tib, taksi ushlab. Qayerida? Oqqovoqmi o'sha yerda? Oqqovoq degan joyda. Oqqovoq. Videoni telefonda olyapman-da, bitta kameracha bo'lsa zo'r bo'lar ekan. Ketdi, svetofor bizniki. Videoni qaltiratmaslikka harakat qilyapman. Barib qo'lim qaltirib ketyapti. Oh. Qayerga? Hoz taksi ushlab olaylik. Yo, bunaqa emas, bunaqa. Bu 7000. Popcorn dedilar. Popcorn dedim, ha dedik. A, popcornni qo'lida. Popcorn oldim. Ey, popcornmish, vay. Aha, popcornni qo'lida. Makka joy xorimi. Tuz sepi berasiz. Harakat qilaman, chunki men damlan popcorn. Yaxshilab bunday urib yuboring. Ochsa bo'lmaydimi shuni? Ochsa ko'p tushib ketadi. Qo'lingiz bilan bunday qilib yuboring. Ozgina buring. Ha, bo'ldi. Rahmat. Ay, issiqligini. Popcorn berindim menda. Popcorn ham turdi-yu o'sha yerda. Kim pulini berganimdan keyin. Yo'q, bu quruq popcornni beryapti-da. Ey, yo'q, bu emas. Men bundan deyapman, makka jo'xori-ku. Popcornim menda. Ya, a bu 7000 deyapti-da, 5000 mi-da, narigisi. Ha, ha, bo'pti, shundan bering deyapman-da. Ana nima edi? Popcornni xo'lamadi. Vashi. Xullas, kvartirani ko'rishga ketyapman hozir. Egasi bilan gaplashib olaylik, ko'rib olganimdan keyin. Ko'rib olgandan keyin emas, hozir ko'rsataman sizlarga ham. Lekin hozir bu yerda ichkariroqmi, duvammi? Kayla turibdi yomg'irda, yomg'ir yog'otdi-da. Lekin to'g'risini aytsam, sal ichkariroq ekan deb. Mayli ko'ringlarchi. Bittigina pirashik edim boru, yegim kelmadi vashi. Hozir somsami, nimadir bu. O, baliq bor ekan, baliqni sevaman.
Ben bu önüme değil de Cizak'tan, Dostlik'ten en de Toşkent'e gelen vaktim çok pul bile gelemedim. Kvartira ile madrile gidip. O şey pulum durup diye hemen şaşırt da şeyim ki attı. Hatta kvartira gidersem başı komiydi bir tülüm. Balık. Çırçıda gülü kim gibi balık gireyim ben bir de sotar gibi bilmez yerler geliyorsun ki. Çünkü ben de bilmezdim de. Ay yoldan o kanda utursam ekan. Anette peşikot bor ekan. Stroydom. Mana shu yerga ishga kelganman. Sotuvchi bo'lib ishlashgan. Bir kun ishlaganman, keyin qaytib kelmaganman. Kvartira. Ko'rib keldim. Lekin chuta chiqaradi ekanda. Hozir oyog'imga cho'lik. Men berdi patesmi deb o'ylabman. Chunki oyog'im yechib kelmagandi. Toy. Men berdi patez deb o'ylabman. Я все принесу, шипонятки несу и казан есть, стол принесу, за Wi-Fi сегодня схожу. Ay, kolum kıyıp kaldı. Yani bir tek kvartiraya geldim. Ha, şu ne için çetaj bu sen? Bir o'zlaringiz turganmi? Bular o'zimiz turgan, o'zimiz yerda o'ta qolamiz. Apam patlanib qoldi. Hozir so'ymaydi, bugun ko'rib o'rganib. Masa sig'maydi ishdan. Aman. Ну, Wi-Fi там тоже будет скоро. Wi-Fi kelgan bo'lsa? Gapga kelgan ekan. Saat ne çabuk?
ana bitta kvartirani ko'rdik. O'sha hozirgi ko'rgan yili 2.5 million so'm ekan. Çırçıqda mix burgerdan ujun zakaz qildim. Mana. Nima bu? Nima deb o'ylaysiz? Noran. Bu suvi. Yog'da burger, hot dog, sok, to'ymay qolaman deb ko'p pul zakaz berganman. Xolas, hammalarga yoqimli ujun. Ertalab turdim. To'g'ri, ertalab emas, abetda turdim. O'zim gasinsadaman. Hali ham mehmonxona topa olganim yo'q. Uje bugun 2-chi kun. Ertaga 3-chi kun bo'ladi. Telegramda bitta e'lonni ko'rib qoldim. Hozir o'sha kvartirani ko'rish ketyapman. Bu mana gasinitsam, jon-jon ichalar to'g'ri ham o'zim buzib tashaganman. Mana bu telefonni sotishga olib chiqyapman, uje pul qolmadi. Musurlar. 2 kundan beri Mix'ten dastavka qildiraman. Faqat Mix burgerda musur bo'lib ketgan. Hozir to'xtalasman eshikda. Qo'shib olay. Qo'y svetni o'chirish kerak. Lekin to'rt narsa mana shu mehmonxonada yashagim kelyapti. Nasıl? Yanında basen var. Hani benim hanım. Ne ki karanlık, korkunçlu. Yeniden de kesinlikle falan bir şey ama abla kalk beni. Ne yapma işte. Oy. Oy. İşimiz zorlu. Oy. Ananı kapadım. Aslı gene. Üyelerde kimden dur? Kuş pasıyla ya kimden dur? Hafa bu şeyle cahla işte şöyle gibi atasıyla. Zor ekam. Bitti hana bir gün 200 bin. Mezze. Musur endi qolgan narsa. Ana musur dish bor ekan. Oda. Voy, ey, buni qanday? Az bir minut. Ana. Asen hostel. Yana osha men yomon. Yana osha men yomon. Degan qo'shiq bor bilasizlar. Hozir endi qornim och, ovqatlanishga Mix'ga ketaman. Bir minut. Mana bu yer mehribonlik uyi. Biyo bozor. Borvali, keyin videoni yoqaman. Menyu. Nima yesam ekan? Mana shunaqa nima edi, mana bunaqalardan rosa to'yib ketganman. Borib yegim kelmadi. Kecha ham oldin ham shu yerda уже ovqat yegim kelyapti, bir normalniy uyda xotinni sog'indim.
Hoş. Oo, 5 barmoq. 5 barmoq yeman. 45 minutga va 5 barmoq. Bo'k qozon kerak, ha? Shashligan begim kelyapti. Shashligan. Manichu. Mana voya ko'rsatgan telefonim. Optimal. Ovqat kelsa, jig olaman. Oshib ketarkan-a? Makroga kirdim. Qaymoq bilan non yeb qo'ya qolaman bugun. Har kuni zakaz qilyapman. Bitta qaymoq ola qoldim. Bu paketam 15 ming ekan. Kattasi. Mayli. Endi non olamiz. Non, ha ne ekan? Non 6000, salkam 7000, 10000, 14000 va. Non ham joqim. Men non yemasam ekan. Bo'pti, bu ko'chada ola qolaman endi. Bitta qaymoq oldim, yetadi. Yomg'irda o'zi shalla bo'lib keldim. Qaranglar, kun kech bo'lib ketdi. Soat ham nechidir, bilmayman. Xo'l. Yomg'ir yog'ib tushlarim xo'l. Endi xonamga qarab ketyapman. Yeydigan narsalarimni olib oldim. Voy. 3 kundan beri mehmonxonadaman. Baya ketayotganda nima buni tushirib qo'ygan edim-ku. Uy, ochilmayapti. Uy. Ha, uy, ochildi. Ha, uy, joyida turibdi bu. Bu ham kvartira bo'lmadi, короче. To'g'ri oshxona bu yoqda. Meni xonam. Svet yoqdim, ketdim. Mana bu yoq basseyn ekan. Oyoqlarim qo'lloy. Bugun, короче, mana keldim jonajon xonamga. Paka paka, men ovqatlanib olay. Hamma kvartiraning ichida menga eng yoqqan shu bo'ldi. Prosta bunga ozgina pulim yetmadi. Bugun 4-kun hali ham kvartira topolganim yo'q. Sizlar buni narxiga qaranglar, vashiy.